barchangizga assalomu alaykum Go gocodingoga xush kelibsiz bugungi darsimiz yangi bo'lim boshlaymiz ya'ni bu bo'limimiz nomi komponentlar kombinatsiyasi Biz yaratmoqchi bo'lgan Foods app quyidagi bo'limni yakunlagandan keyin yana davom etadi Biz Foods appni qilishimiz uchun quyidagi bo'limni yaxshi tushunib olishimiz kerak keling endi bu bo'limda nimalar o'rgatilishi haqida aytib o'tay Past data, ya'ni ma'lumotlar jo'natish a komponentidan b komponentiga qanaqa qilib ma'lumot jo'natiladi shu haqida bilimga ega bo'lib olamiz keyingi narsa life sykle hoks ya'ni reaktning hayot sikllari haqida o'rganamiz undan ham keyingisi multiple components, ya'ni bir nechta komponentlardan foydalanish Functional component, ya'ni reakda ikkita komponenta mavjud ya'ni ikkita komponenta yaratish yo'li mavjud bu bittasi funksional komponent bo'lsa ikkinchisi klas komponenti bizlar klass komponentlardan doimiy foydalanyapmiz endi biza bu darsda funksional komponentlardan o'rganamiz ya'ni ushbu bo'limda uh, raising and handling events ya'ni eventlarni ushlashning uslubi va nimaga aynan shunaqa sintaksisda yozilishi kerakligini o'rganamiz funksiyalar aynan nimaga on delit yoki handle delit deb yozilishi kerakligini o'rganamiz ushbu bo'lim siz uchun foydali bo'ladi degan umiddaman va ushbu bo'limni tugatganimizdan keyin biz futsap yana davom etamiz keling endi darsimizni davom etamiz bizar boyagi aytib o'tgan mavzularni tushunishimiz uchun yana counter komponentidan foydalanamiz ya'ni fuods appdan oldingi yaratgan dasturimizda biza bunda faqat incrementni yozgan edik endi xudo xohlasa bu yerda decrement va refreshlar haqida ham to'liqroq yozib o'tamiz ya'ni biza bu yerda delete va refresh degan battlarni ham yaratib o'tamiz bugungi darsimiz ya'ni props va childrenga asoslanadi ya'ni bugungi darsimizda props va children haqida ma'lumotga ega bo'lamiz ho'p keling uh, boshlashimizdan oldin source papkada yana bitta papka yarataylik ichma ich ketgan components components degan papka va uni ichida bitta fayl yarataylik bu counters bo'lsin Counters.jsx. h ya'ni bugungi mavzumizda uh, komponentlar kombinatsiyasini ham o'rganamiz ya'ni bunda biza turli xil komponentlardan ichma ich foydalanamiz ho'p keling endi counters komponentizni rcc qilib qisqa qisqa snippets orqali kodimizni yaratib olaylik ya'ni komponentamizni counters degan komponentamizni bu yerda export default counters bo'lib turibdi bu tushunarli endi biz bu joydagi counterni ham components degan papkaga olib o'tamiz endi bu joyda counterni import qilaman counter mana import qildim va counters degan komponentmn ichida de, to'rtta counter chaqirib o'tay keling va ikkita uchta işte, umumiy to'rtta bo'ldi buni divdan olib qo'ysam ham bo'ladi shunchaki fragment qilib va endi biza indek js degan nimaga o'tib bu joyda counter qilib qo'yishimiz kerak bo'lmasa error olamiz o'shaning uchun counter qilib qo'ydim eslaringizda bo'lsa bu joyda counters degan yo'q bu joyda components degan bor o'shaning uchun biz bu yerda components deb yozib o'tishimiz kerak components mana components slash counters tushunarli endi dasturimiz kodiga o'tadigan bo'lsak bitta refresh orqali mana dasturimizning natijasini olamiz bu yerda mana to'rtta komponenta hosil bo'ldi va bu komponentlar alohida o'zi uchun UI yaratdi ya'ni bu degani buning logikasi bunga taalluqli emas buni bossa bu buni bossa bu oshadi Xo'p, mana kodimizga qaytamiz bu joyda endi index.js ni yopib tashlashim mumkin va counter tr mayli counterd ishlaymiz bu yerda hard code, ya'ni to'rtta komponenti shunday chaqirilgan bunday qilish noto'g'ri buni dinamik qilishimiz kerak bu joyda state yarataman dinamik qilishimiz uchun va bu joyda counters degan o'zgaruvchi olaman va bu o'zgaruvchim array bo'lsin buning ichida har birida obyekt bo'lsin ya'ni bu obyektimiz bu counterni chaqirishimiz uchun yordam beradi bu yerda unit ko'rinishda id bo'ladi va voloesi bo'ladi har bir komponentarni boshlang'ich valoesi bu joyda mana valoven qo'yib ketdim va shundan yana uchta işte yarataman shu bilan to'rtta counter counterimizga -counter mos bo'ladi 2, 3, 4. ya'ni bu idlar bizada kega berib yuborish uchun va boshqa yana ishlarni qilamiz bu id bilan ya'ni kda unik bo'lishi uchun bu joyda şey, endi chaqiraman mana destruktin qilib olamiz oldin This.state tochka state buni ichida endi nima yozaman counters yozsam bo'ladi counters mana countersn oldim va bu joyda endi listdan qanaqa foydalangan bo'lsak xuddi shunaqa qilib foydalanamiz map counter va bu joyda nimani qaytaradi bu counterni komponentani qaytaradi mana degan komponentani qaytaradi va biza ke jo'natishimiz esdan chiqmasligi kerak counter tochkа id to'g'rimi ya'ni bu id bu joydan keladi bir ikki uch va to'rt bu yerda ya'ni to'rtta komponent yaratiladi quyidagi komponentlar qisqa kod orqali natijani ko'radigan bo'lsak natija o'zgarmadi ya'ni bir xil natija biza qisqa sintaksisdan foydalanishga harakat qildik ho'p endi biza Uh, buni to'rt qiladigan yoki ikki qiladigan bo'lsak endi buni valvesini ya'ni boshlang'ich qiymati noldan emas ikkidan boshlanadigan qilaylik buning uchun biza nima qilishimiz kerak biza bu counter degan komponentaga ma'lumot jo'natishimiz kerak ma'lumot jo'natish deganda de, nimani tushunamiz ma'lumot jo'natish bu props degan narsa keling uh, props o'zi nima u qanday ishlashi haqida qisqacha ma'lumotga ega bo'lib olaylik props bu reaktda a komponentidan b komponentiga ma'lumot uzatishning yagona yo'li ya'ni biz props orqaligina ma'lumot jo'nata olamiz a komponentdan b komponentiga buning boshqa iloji yo'q xo'p bu yerda mana yozishim mumkin value va valowega nima qilaman counter tochka ni beray xo'p endi counter degan componentg o'tib render degan funksiyani ichida de props ni chaqiray props qanaqa çak, chaqiriladi console.log this.props ya'ni props bu klassga tegishli bo'ladi mana klassga tegishli bo'lib keladi va mana bu joyda дiс точка propс deb chaqirishimiz bizaga klassga tegishli bo'lgan propisi chiqar degan endi dasturimizga o'tib konsolni ochadigan bo'lsak bizda to'rtta natija chiqadi mana bu joyda chunki bu yerda to'rtta acounter yaratildi o'shaning uchun to'rt marta render degan funksiyaga murojaat qilindi o'shaning uchun bu joyda to'rtta chiqib turibi tushunarlimi mana valove bitta refresh beramiz mana valove ikki valove nol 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 endi bu joyda mana buni zerodan noldan boshlamasin keling mana shu ikkini o'zidan boshlasin buning uchun nima qilamiz bu joyda mana bu obyekt bo'lgani uchun tochka o qiymatiga kirishimiz mumkin to'g'rimi mana tochkа valova agar bunaqa qiladigan bo'lsak biz bu joyda mana bitta 2 va uchta 0 olamiz chunki birinchi qiymat ikkidan boshlanadi keling uh, buni isbot uchun bu joyda mana uch to'rt va besh qilaylik besh qiladigan bo'lsak mana nima bo'ldi 2, 3, 4, 5. ya'ni ketma ket ravishda chiqib keldi ho'p endi buni boshlang'ich qiymat qilib qo'yishimiz uchun counter counterga o'tib stetga olishimiz kerak bu joyda endi yozamiz this tochka pros to'g'rimi mana valoy valovy Valu oladi mana bu joyda chiqqan natija endi buni o'chirib tashlashimiz mumkin va bizlani qiymatlarimiz shundan boshlanadi mana 2 3 4 5. endi oshiradigan payti 6 7 8 bo'lib ketaveradi refresh bersak ham boshidan boshlanadi mana 5 6 7. Xo'p. endi keyingi qiladigan narsamiz bu props qanaqa ishlasini tushunib olish buning uchun biz qvoka js fayldan foydalanamiz fayl javaskript qk js faylda de... qaranglar o'zi props juda oddiy narsa uni mukammal yoki boshqa deb o'ylamanglar juda oddiy ishlaydigan narsa bu nima deb tushunish mumkin bu funksiyaga yoki klassga jo'natiladigan argument xolos funksiya yoki klassga jo'natiladigan argument shunchaki bizar reaktti bu argumentlarni props deb ishlatamiz kelinglar bu holatda de, uh, human degan obyekt yaratay buni nami nima bo'lsin javohirbek bo'lsin do'stim javohirbek va idsi bo'lsin idsi bir va status deganda status status degan bitta filter bo'lsin turu biron nimani statusi ya'ni holatini tekshirish uchun tru endi biza bitta funksiya yarataylik bu funksiya nima bo'lsin hello ya'ni hello degan funksiya biza bunga argument kerak lekin bu bu yerda parametr deb o'qiladi ya'ni parametr va argumentni farqini ham hozir aytib o'taman console.log par ya'ni bu joyda parametr endi biza hello degan funksiyaga nima homann b yboradigan bo'lsak bu joyda mana name, jahirbek id 1 va status true degan chiqdi qarang bu joyda chaqirilayotgan payti beradigan qiymatimiz bu argument hisoblanadi agar siz funksiyani yaratayotgandagi bu yerdagi o'zgaruvchingiz esa parametr hisoblanadi ya'ni parametr va argument tushunchasini o'zgartirib yubormanglar ya'ni noto'g'ri tushunmanglar ko'plab dasturchilar bilmaydi shu navbatda o'zim ham bilmasdim oldin keyin tushunib yetdim parametr va argument tushunchasini bilish ya'ni farqini bilish juda muhim narsa hisoblanadi xuddi shu ko'rinishda endi biza shuni klassda qilamiz xuddi shu argumentni endi klassda jo'natishimiz kerak keling buning uchun buni o'chirib turaman va klass yarataman klass person degan klass yarataylik va bu klassim nima bo'lsin konstruktor uh, bo'lishi kerak konstruktor nima edi eslaringizda bo'lsa konstruktor bu klassdan yaratilayotgan obyekt yaratilishidan oldin chaqiriladigan funksiya tushunarli demak klass yaratilayotgan payt birinchi marta chaqiriladigan funksiya console.log param va bu joydagi param hozir to'liqroq ma'lumotga ega bo'lamiz constant person va klassdan obyekt yaratayotgan payti bu xotiradan joy ajratish person bu joyga endi nimani beraman homanni beraman ma homanni beradigan bo'lsam bu joyda mana nima bo'ldi nem johirbek idsi 1 va statusi true. ya'ni bu holatda ham ya'ni klassda ham funksiyada ham ikkalasida ham klass yoki funksiyaga berilayotgan argument ekanligini isbotladim ya'ni props bu React'da shunchaki komponentlar yaratadigan funksiya yoki klassga jo'natadigan argumentlar to'plami bu props hisoblanadi ya'ni bizda propsni yana bundan sal boshqacharoq yeri bor biza propsni qiymatini qiymaini olmaymiz reakt dasturida bu joyda lekin o'zgartirish mumkin propsni qiymatini u haqida de, keyingi darslarimizda tushunib o'tasizlar bizada endi keyingi o'rganishimiz kerak bo'lgan narsa bu children ho'p children nima children bu mana biza hozir kounterni juft juft kompanient ya'ni juft juftdek qildik oldin toktek edi mana bunaqa ko'rinishda turguvdi endi buni o'chirib juftdek qildik to'g'rimi endi buni ichida keling hash bir deb bi yozamiz hello hello world hello world bo'lib tursin hello world so'zi bor endi bizda counterda eslaringizda bo'lsa mana bu joyga props chaqirib qo'ygan endi yana propsni chaqiramiz this.props. tochka propsda nima kelayotganini ko'rish uchun mana consulni ochadigan bo'lsak mana bizda refresh berib Propsda mana children degan yani fid qo'shildi yana. ya'ni property qo'shildi obyektga childernga e kiradigan bo'lsak bu joyda nima bu joyda type berilgan mana taypi H1. hash bir bo'lgan children bor endi biza o'sha childreni chaqirib qo'ydigan bo'lsak biza to'g'ridan to'g'ri hash bir ko'rinishda hello worldni ko'rishimiz mumkin ya'ni bizar counterga mana shu joyga endi childrenni chaqirib qo'yamiz keling this props точhkа childern mana childerni chaqirib qo'yadigan bo'lsak bizda har birini tagida mana hello world yaratiladi ya'ni bu hello world bu counter komponentiga jo'natilgan children demak bizar childrenni qanaqa qilib jo'natar ekanmiz childrenni biza quyidagi teg orasiga yozgan jamiki narsalarimiz childin hisoblanadi ya'ni ikkita yaratilgan tegr ichiga yozgan hamma narsamiz childin hisoblanadi yani, bu joyda mana yaxshiroq ko'rinish uchun buni hash uch qilaman va hello world qilamanda shu joyga id jo'nataman endi idisini quyidagi ko'rinishda jo'natamiz jsi ichida -nice counter counter точhka id idni jo'natadigan bo'lsam nima bo'ladi kodimizga o'tamiz mana hello world id bir ya'ni buni komponenaniki ekanligi ma'lum buniki va buniki va buniki ekanligi ma'lum ya'ni biza hozir bu joyda children va props haqida ma'lumotga ega bo'ldik keling endi buni murakkabroq ravishda ya'ni props va children qanaqa ishlashi haqida qisqacharoq ma'lumotga ega bo'lishga harakat qilsak ya'ni buni yana ham yaxshiroq tushunishga harakat qilsak buni o'chirib turaman va react tочhка element degan funksiyasidan foydalanaman kredit element va kredit elementga birinchi jo'natadigan narsa bu komponent ham bu joyga hash bir yoki shunga o'xshash ixtiyoriy narsani jo'natish mumkin men bu joyga counterni o'zini jo'nataman ya'ni counter va bu joyga obyekt yarataman bu obyekt ichida de k degan propartisi bo'lishi shart ya'ni biza jo'natadigan k degan property counter tochka id va bu joyda mana valei jo'nataman value nima bo'ladi value ham xuddi biza jo'natgan boyagi counter tochka valwe va biz bu joyda oxirgi ya'ni bu funksiyaga jo'natadigan oxirgi argumentimiz ya'ni bizar hozir counter jo'natdik funksiyaga birinchi element sifatida ikkinchi element sifatida obyekt jo'natdik bu obyektlarning hammasi props e, bu props emas ya'ni bu propsning birinchi qismi va bu oxirida jo'natadiganimiz hammasi esa bu children hello world va bu joyda mana id ni jo'natamiz id counter tochka id to'g'rimi counter tochka id jo'natadigan bo'lsak natijamizni ko'radigan bo'lsak natijamiz o'zgarmadi xuddi shu natija demak bizada de jsx sintaksisi qanaqa ishlashini ko'rdinglar ya'ni bu joyda react tochka creelmen jx backgroundda qilib beradi ya'ni biza buni ko'rmaymiz xuddi shu background backgrountda qilib beradi ya'ni biza bu sintaksisda yozsak ham oldingi sintaksisda yozsak ham qanay edi mana quyidagi sintakisda yozsak ham bir xil natijani qabul qilamiz bir xil natijani olyapmiz mana shu bilan bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi tomosha qilganingiz uchun sizga katta rahmat bugungi darsimizdan props va children nima ekanligi va u qanday ishlashi haqida bilimga ega bo'ldingiz degan umiddaman va sizni keyingi videoda kutib qolaman